Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, baliqchilik iqtisodiyoti fanini amaliy mashg'ulot darsini davom etkazamiz. Men Rahmon va Bag'nis Sohibjonovna amaliy mashg'ulot darsini sizlar bilan birgalikda olib boraman. Bugun 6-chi amaliy mashg'ulot mavzumiz, bunda baliqchilikda mulk va tadbirkorlik shakllari va ularning rivojlanishi haqida suhbatlashamiz. 3-ta reja asosida ko'rib chiqamiz. Baliqchilik korxonalar bozor iqtisodiyoti sharoitida turli xildagi mulkchilik turlarini barpo etishning zarurligi, mülkçilikdə tətbiqkarlıq şəkilləri və mülki münasibətlər mazmunu, firma xocalığı haqqında düşüncə, onun məqsədi və vəzifələri, dehqan xocalığını təşkil etişinin obyektiv zarurligi haqqında suhbatlaşamız. Sizlər bilən biz məruzə dərsdə mülkçilik haqqında suhbatlaşıb ötkən edik. Şundan kep çıxan halətdə, balıqçılık qarxınına bazar iqtisadiyyat şəraitidə turli xildəki mülkçilik turlarını barpo etişinin zarurligi haqida suhbatlashamiz. Demak, mülk o'zi nima? Mülk deb nimaga aytamiz? Ushbu topshiriqni bajarasizda mülk o'zi nimaligini xulosa keltirasiz. Ikkinchi topshiriq mülki munosabatlar hamda mülki munosabatlarning shakllanishida yordam beruvchi mülkchilik obyekti va subyektlari haqida o'z fikrlaringizni bayon etasiz. İkinci rejaga asosan baliqchilikda tadbirkorlik shakllari va mulkiy munosabatlar mazmunini yoritishda O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi, kodekslari, qonunlaridan foydalanamiz dedik. Asosiy qonun, kodekslarni yozib chiqasiz. Fermer xo'jaligi to'g'risidagi qonunning yangi tahriri, tarkibini yozing. Demak, yangi tahririni sizlar bilan aytib o'tganmiz. 26 avgust 2004 yilda qabul qilingan. Ushbu tahrir bilan eski tahrirning qanday farqi bor? Buni bayon etasiz. 4-chi topshiriq bo'ladi sizga dehqonchilik va agroklasterlarni tashkil etishning obyektiv zarurligi. Ular qaysi me'yoriy hujjatlar asosida zarurat paydo bo'ldi hamda dehqonchilik xo'jaligi to'g'risidagi qonunning tarkibini yozib chiqing. Bu sizni bu yozish davomida siz ushbu mavzuni o'zlashtirishingizda ancha izlanishlar olib borgan bo'lasiz. Ushbu mavzuni yoritishda, o'rganishda sizga asosiy adabiyotlar hamda xorijiy adabiyotlar internet saytlari keltirib o'tilyapti. Ushbu adabiyotlardan foydalangan holatda bugungi topshiriqni bajarasiz. Topshiriqni bajarib, Telegram sayti orqali yoki elektron pochtamga yuborishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Savollar bo'lsa, bemalol yozib jo'nating.